Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Ishlar yaxshimi, tinchmisizlar? Hazorasp yangilik, innovatsiya yangi. Yana пешеход svetofori, пешеход svetoforini innovatsionniy gapiradigan nima qo'yibdilar, yana mikrofon. Yana ovozlik markazlari dedi. Iltimos, kuting. Yana ajoyib yangilik. Ждите. Please, wait. Iltimos, kuting. Ha, kuting deyapti, qizilyapti turadi yana. Пожалуйста, ждите. Please, wait. Ana Ko'kandi. Marhamat, yo'ldan o'ting. Пожалуйста, переходите. Yana innovatsiya. Please, cross. Yangiliklardan bahramand bo'lish uchun O'ting. Kanalga obuna bo'lib kuzatamiz.